assalomu alaykum azizlar kanalimizga xush kelibsiz bugun sizlarga labioplastika o'zi foydalimi yoki zararli degan savolga javob berib o'taman demak boshladik bugungi kunda juda ko'p ayollar jinsiy lablarini oldirib tashlashni xohlashadi tabiatan ayolning jinsiy a'zolari tuzilishi shunday mukammal yaratilganki u ochiq bo'lgani uchun ham jinsiy oraliq jinsiy lablar orqali himoyalangan. agar tajribasiz jarroh ana shu himoya qavatini olib tashlasa har qanday infeksiya viruslarga ochiq eshiklar kunini e'lon qilaversa bo'ladi yoki tabiblar ishlab chiqarayotgan ba'zi tabletka shaklidagi dorilar haqidagi gaplarni ham eshitish mumkin fikrimizcha u xalq tabobatida mashhur bo'lgan achchiq toshdan qilinsa kerak sababi aytishlari bo'yicha uni jinsiy yaqinlikdan avval ayol qiniga yuborilsa haqiqatdan qinning quruqlashishiga olib keladi ammo biroz vaqt o'tgach ayolning qinida achishish turli yara qichishish holatlari infeksiyalar kirishi og'ir viruslar yuqishi kuzatilishi mumkin bu ham o'sha tabiatdan insonni himoyalash uchun berilgan shilliqning sun'iy yo'qotilishi oqibatida yuzaga keladi bu boradagi jarrohlik usuli ko'pchilik ayollar o'ylaganidek oddiygina ortiqcha qismni kesib tashlashdan iborat emas Uh, bu ayol kichik toz a'zolarini shu ahvolga olib kelgan sabablarni bartaraf etib so'ng jinsiy a'zolarning normal holatini tiklashdir jinsiy plastikaga ehtiyojmand ayol shifoxonaga murojaat qilganida avvalo u haqidagi barcha ma'lumotlar shaxsiy ma'lumotlari shikoyatlari jinsiy hayoti necha marta tug'ruq va abortni boshdan kechirgani ularning qanday kechgani irsiy ma'lumotlari yig'iladi so'ng qin va bachadon ko'rigi o'tkazilib zarur bo'lsa qo'shimcha tadqiqotlar olib boriladi hamda operatsiyaga tayyorlanadi ayol tashqi jinsiy a'zolari bo'yicha shikoyat bilan kelgan bo'lsa hech qachon uni shunchaki pardozlash uchun operatsiya qilish kerak emas bu muammoning yarmini hal etish demakdir chunki bachadon uchun qin poydevor vazifasini o'taydi agar bachadonning pastga tushishi oqibatida qin ham kengayib devorlari pastga tushib qolgan bo'lsa bachadonni ko'tarmay qinning bir qismini shunchaki olib tashlash vaqtincha foyda beradi vaqt o'tishi bilan to'g'ilanmagan bachadon yana qinni bosib avvalgi holatiga qaytadi intim plastikasi jarrohligi agar faqat jinsiy lablarni normallashtirish bilan bog'liq bo'lsa o'n besh yigirma daqiqa davom etadi va bunday bemorlarga statsionardan uch kun uyga ketishiga ruxsat beriladi agar qin plastikasi belgilangan bo'lsa operatsiya bemor xohishiga ko'ra mahalliy yoki umumiy narkoz ostida 30 daqiqa davomida amalga oshiriladi ular 5 kundan so'ng uyga ketishlari mumkin intim plastikasi qilinganda jinsiy a'zolar terisi ostidan kosmetik surilib ketuvchi choklar tikilgani uchun ham bunday nozik joydan ip oldirish azobi ham xavf solmaydi operatsiyadan so'ng qanday terapiya buyuriladi operatsiya muvaffaqiyatli o'tkazilgandan so'ng ayol antibakterial yallig'lanishga qarshi suriluvchi dori darmonlar bilan davolanadi choklar bitganidan so'ng bemorga har xil mashqlar fitnes mashg'ulotlari massaj buyurilishi mumkin nimalar mumkin emas jarrohlik aralashuvidan so'ng ayolga 20-25 yi besh kun davomida o'tirish o'ttiz o'ttiz besh kun davomida jinsiy yaqinlikka yo'l qo'yish mumkin emas yo'qsa qinning tikilgan joyidan so'kilish kuzatilishi mumkin intim plastikasi aralashuvidan so'ng ayolning tug'ilish qobiliyati cheklanadimi ayollar intim plastikasidan so'ng ham farzandli bo'lishi mumkin ammo u farzandini o'zi dunyoga keltirishi bir qator asoratlar bilan kechadi avvalo agar u tug'ishni niyat qilsa o'zi tug'ib so'ng qayta intim plastikasi qildirishga yoki kesarchik kesish yo'li bilan qin butunligi va hajmini saqlab qolishiga to'g'ri keladi shuning uchun ham bu jarrohlik aralashuvini boshqa farzandli bo'lishni istamaydigan ayollarga tavsiya qilamiz maslahatlashgan holda ularga birato'la ixtiyoriy jarrohlik sterilizatsiyasini ham amalga oshirilishi mumkin o'ylaymanki ushbu ma'lumotlarim sizlarga manzur bo'ldi agar videoyimiz yoqqan bo'lsa kanalimizga obuna bo'lishni hamda like bosishni unutmang e'tiboringiz uchun rahmat assalomu alaykum